ko'pchilik tinglovchilarni talabiga ko'ra bugun cherepnoy, xalq tilida cherepnoy davleniya deb nomlanuvchi kasallik haqida sizlarga tushuncha, ya'ni qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Aslida bu cherepnoy davleniya so'zini ma'nosi meditsina tilida внутричерепной гипертензия deb aytiladi. Mana shu kasallikni kimdan so'ramang, ko'pchilik 80-90% odam javobni quyidagicha beradi. Masalan, siz savol bersangiz, cherepnoy davleniya bu qanday kasallik deb savol bersangiz, oddiy xalqning ichidagi ko'pchilik bu miyani, ya'ni bosh miyani ichki bosimini oshib ketishi deb javob beradi. Lekin aslida bu tushuncha noto'g'ri tushuncha hisoblanadi. Negaligini hozir men sizlarga tushuntirib beraman. Cherepnoy davleniya kasalligi bu miyani ichki bosimi oshib ketishi emas, aslida bu miyani atrofida o'rab turuvchi likvor suyuqligini davleniyasi, ya'ni bosimini oshib ketishi. Endi qarang, xalq tilida miya ichki bosimini oshib ketishi bu cherepnoy davleniya deb aytiladigan bo'lsa, cherepnoy davleniya so'zini o'zbekchaga tarjima qiladigan bo'lsak, bu chanoq ichki bosimini oshib ketishi. Xalq tilida miya ichki bosimini oshib ketishi bu ruschaga tarjima qiladigan bo'lsak, повышение внутримозговой гипертензии deb aytiladi. Ya'ni miya ichki bosim. Shunday ekan, bu so'zlar bir-biriga mutlaqo mos kelmaydi. Qarang, mana bu meni bosh chanoq suyagim, mana bu ko'rayotganingiz terini ichida bosh chanoq suyagim bo'ladi. Mana shu bosh chanoq suyagining ichida esa miya joylashadi. Ana shu bosh chanoq hamda miyaning orasida miyani o'rab turuvchi likvor degan suyuqlik bo'ladi. Ha, ko'pchilikka tanish likvor suyuqligi. Bu likvor suyuqligi bosh miyani hamda orqa miyani mutlaqo ravishda o'rab olgan suyuqlik hisoblanadi. U xuddi suvga o'xshagan suyuqlik, ammo suvga nisbatan boshqacha tarkiblarga ega hamda boshqacha moddalardan tashkil topgan. Lekin baribir ko'p qismi suv, H2O moddasidan tashkil topgan. Mana bu ko'rayotganingiz mana bosh miya suyagi, bosh miya chanog'i bu. Mana shu bosh miya chanog'ining suyagini mana tepadan ko'rinishi, bosh miya chanog'ini ochadigan bo'lsak, uning ichida miya joylashgan. Demak, mana shu bosh miya chanog'i hamda miyasining orasida likvor suyuqligi bor dedim. Bosh chanoq suyagini ochadigan bo'lsak, qoq o'rtadan mana shu joydan kesib ochdik. Uning ichida miya bor. Xuddi shu shaklda men sizlarga ko'rsataman. Mana bu plastmassa bu bosh chanoq suyagi deb tasavvur qiling. Uning ichida esa miya bor. Mana ko'rayotganingizdek, mana bu miya. Mana yon boshdan ko'rsatganda, mana bu qismi bu miyani orqa bosh miyani orqa miya bilan ulab turadigan orqa hamda bosh miya orasida prodolgovatiy mozg deb aytiladi. Mana shu miya bosh chanoq ichida joylashdi. Mana joylashdi. Ko'rsangiz, mana bu odamni bo'yni deb tasavvur qiling. Endi bizga mana shu hozir sizga ko'rsatishimdan maqsad bu mana bosh miya xuddi shu tarzda chanoq bosh chanoq suyagining ichida u muallaq joylashgan bo'ladi mana. Muallaq joylashadi. Uni hech qanday mushak yoki bo'lmasam hech qanday tog'ay uni ushlab turadigan hech qanday bo'g'imlar bo'lmaydi. U muallaq joylashadi. Endi mana shu muallaq joylashgani uchun insonni miyasini tashqi muhitdan bo'lgan hamda ichki muhitdan bo'lgan zararlardan himoyalab turish uchun boya birinchi aytganim likvor suyuqligi bo'ladi. Likvor suyuqligi. Mana azizlar, xuddi shu tarzda bizning bosh suyagimiz ichida likvor suyug'i hamda bosh chanog'i va miyasi joylashgan bo'ladi. Miyamiz. Endi sizlarga aytganimdek, mana miya muallaq turibdi. Mana bu esa bosh chanoq suyagi, uni atrofida esa likvor suyuqligi. Ana shu likvor suyuqligini vazifalari bosh miyani asosan himoyalab turish. Birinchi vazifasi shu. Bundan tashqari suv hamda elektrolit balansini shakllantirib turadi miya atrofida, ushlab turadi. Miyani qon bilan aylanish jarayoni, moddalar almashinishi, miyani oziqlanishida bevosita rol o'ynaydi. Bundan tashqari miyani chiqindilarini olib ketishda ham katta vazifani egallaydi. Ana endi mana shu joyini yaxshilab biling. Demak, odamda artilar qon bosimi bo'ladigan bo'lsa, miyani ichida cherepnoy davleniya bu likvor suyuqligini davleniyasi. Mana shu likvor suyuqligini davleniyasi oshib ketishi natijasida inson cherepnoy davleniya kasalligiga chalingan bo'lib hisoblanadi. Ya'ni xalq tilida mana cherepnoyim bor deydigan odamlarda mana shu davleniya ichki bosimni oshib ketishi nazarda tutiladi. Bu bosim ichki suyuqlikni bosimi oshishi natijasida mana bu tashqaridagi chanoq suyagi hamda miyaga mana shu suyuqlik bosim o'tkazadi. Qarabsizki, chanoq suyagini ichidagi o'rab turgan qon tomirlar, miyani o'zidagi qon tomirlar
mushaklari bor ularni ichida. Mana shu mushaklarda nerv tolalari bor. Mana shu mushaklar qonni haydab yoki olib kelib turuvchi vazifani bajaradi. Ana shuni harakatlantirishga keltiradigan nerv tolalari esa mana shu bosim natijasida siqiladi. Demak, oqibatda og'riq mana shu joydan hosil bo'ladi. Lekin unutmangki, fanda isbotlangan, miyani o'zida og'riqni his qiluvchi hech qanday asab tolalari yo'q. Ya'ni miyani o'ziga nimadir suqadigan bo'lsak yoki miyani kessak ham biz og'riq sezmaymiz. Og'riq mana shu miyani qon bilan ta'minlovchi qon tomirlari hamda uni atrofidagi boshni ichki qismidagi devordagi to'qimalardagi yoki mushaklardagi nerv tolalarini sezgirligi oqibatida og'riq yuzaga keladi. Boshim og'ridi deganda bu miyani og'rig'i bu emas, miyani og'rig'i emas. Demak azizlar, cherepnoy davleniya bu qanday kasallik deganda ishonamanki siz bundan keyin miya ichki bosimini oshishi deb javob bermaysiz, balkim miyani atrofida o'rab turuvchi suyuqlik, likvor suyuqligini bosimini oshishi buni natijasida miya zararlanishi bu cherepnoy davleniya kasalligi deb aytiladi deb javob berishingizga ishonaman. Cherepnoy davleniya kasalligini asosiy belgilari va unga qanday tashxis qo'yishi hamda uni qanday davolash haqida qisqacha tushuntirib o'tsaman. Cherepnoy davleniya likvorni ham o'zini bosimi bor. Mana shu bosimdan o'tib ketgan bosim, demak, cherepnoy davleniya kasalligi deb hisoblanadi. Bu esa kattalardan normada simob ustuni bilan hisoblanadi va bu 10 hamda 15 simob ustuniga teng. Normada cherepnoy davleniya, ya'ni likvorni davleniyasi bosimi bu 10 hamda 15. Eng pastiga 10 yoki tepasiga 15 bo'ladigan bo'lsa, bu demak sizda normal hisoblanadi. Chaqaloqlarda esa 1.5 dan to 6 gacha, ya'ni 1.5 simob ustidan 6 simob ustunigacha chaqaloqlarni cherepnoy davleniyasi normal hisoblanadi. Cherepnoy davleniya nimaligini tushunib oldik. Cherepnoy davleniya normada qanchaligini bilib oldik. Endi kasallik belgilariga kelsak, eng birinchi mana shu cherepnoy kasalligiga duchor bo'lgan bemorlarimiz asosiy ularning shikoyati bizga ma'lum bosh og'rig'i. Bosh og'rig'i qayerdan bo'lishini hammangizga tushuntirib o'tdim. Bosh og'rig'i asli miyada emas va uni qon bilan ta'minlovchi qon tomir yoki atrofidagi to'qimalardagi nerv tolalaridan kelib chiqadi. Ya'ni bosh miya chanoq ichki bosimini oshishi natijasidagi yuzaga keladigan quyidagi belgilar bor. Bu bemorimizda ishtahani pasayib ketishi yoki ko'ngil aynishi, qayt qilishi, diqqat, qayt qilish oshqozon ichak sistemasi kasalliklarida ham yuzaga keladi. Cherepnoy bor kasal bilan oshqozon ichak sistemasida kasalligi bor kasalni qayt qilganidagi eng asosiy farqi bitta farq. Oshqozon ichak sistemasida muammosi bo'ladigan odam qayt qilsa, u o'zida ozgina yengillik his qiladi. Cherepnoy davleniyasi bor odam esa qayt qilganidan keyin u yengillik his qilmaydi. Chunki uni cherepnoy davleniyasi bor hali ham. U qayt qilgani bilan cherepnoy davleniya pasaymaydi. Shuning bilan u oshqozon muammolari bilan cherepnoy muammosini qayt qilishidagi farqi bir-biridan farq qilib turadi. Bundan tashqari mana shu cherepnoyga uchragan bemorlarimiz nevroz, asabiychan bo'lib ko'rinadi yoki bo'lmasa uni kayfiyati birdaniga ko'tarilib ketadi, birdaniga tushib ketishi mumkin. Yoki bo'lmasam u mana shu bemorda xotira pasayishini boshlaydi. Xotira pasayishi deganda hamma biladi nimaligini. Bundan tashqari qo'shimcha yurak qurib ketishi, qisqa muddatli bemor o'zini xushini yo'qotib qo'yishi, yoki bo'lmasam ko'pchilik ayollarimiz va erkaklarimiz jinsiy aloqadan ko'ngli sovib ketishi. Mana shu belgilar cherepnoy davleniya kasalligining asosiy belgilari hisoblanadi. Azizlar, cherepnoy davleniya kasalligini sababchilaridan birlarini aytib o'taman. Eng asosiysi cherepnoy davleniyasi bor bemorlarni tarixiga nazar soladigan bo'lsak, ular mana shu yoshligida yoki cherepnoy bo'lishidan oldin bosh miya jarohatini olgan bo'ladi. Boshiga qandaydir mexanik zarba yegan bo'ladi. Xoh u mashinada avariya bo'lgan bo'lsin, xoh u urushda qatnashgan bo'lsin, xoh u qayerdandir yiqilgan bo'lsin, mana shuning natijasida cherepnoy davleniya, ya'ni likvorni tarkibi o'zgarib ketishi yuzasidan shu kasallikka duchor bo'lib qoladi. Bundan tashqari, agar mana shu bemorda yoshligida yoki bundan avval infeksion kasalliklarga chalingan bo'lsa, qonda mikroorganizmlar, infeksiyalar bor bo'lib, miyani yoki miya suyuqligini zararlagan bo'lsa, xuddi shu kasallikka olib kelishi mumkin. Yana qo'shimcha osteoxondroz bu bo'yin qismida umurtqasida muammosi bo'ladigan odamlarda kelib chiqadi cherepnoy davleniya yoki semizlikka chalingan odamlarda yoki bo'lmasam bosh miyasini shamollatib qo'ygan ensefalit bo'lgan odamlarda meningit bo'lgan odamlarda
Bundan tashqari dorilardan zaharlangan odamlarda yoki qandaydir moddalardan, masalan alkogoldan yoki simobdan zaharlangan bemorlarda keyinchalik cherepnoy davleniya kelib qolgan bo'lishi mumkin. Demak azizlar, cherepnoy davleniyani qandayligi, qayerdan kelib chiqishi va qanday belgilari borligini bilib oldingiz. Endi asosiy, eng asosiysi cherepnoy davleniyasi bor odam deb tashxis qo'yish uchun quyidagi tekshiruvlardan birini siz o'zingizda qo'llab ko'rsangiz bo'ladi. Birinchi navbatda siz ko'z shifokori, ko'z vrachiga borib, ko'zingizni ichini tekshirtirsangiz bo'ladi. Ularda apparat bo'ladi maxsus. Bu bilan ko'z tubini ko'radi. Ko'z tubida ko'ruvchi nerv bo'ladi. Cherepnoy kasalligi bor barcha bemorlarni ko'z tubida joylashgan nervlari shishgan bo'ladi. Ha, shishgan bo'ladi. Bundan tashqari miyani uzi qildirsangiz bo'ladi. Cherepnoyni diagnoz qo'yish uchun uzi qilib ham, uzi Doppler deb aytiladi buni. Bundan tashqari rentgen kontrast usuli, bu deydigani qon tomirga maxsus moddani kiritib, boshingizni, miyani rentgen qildirib, cherepnoy bor yoki yo'qligini bilib olishingiz mumkin. Hozirda eng samarali usullardan biri bu kompyuterda tekshiruv, magnitna rezonansni tomografiya deb aytiladi, MRT yoki bo'lmasa kompyuter tomografiya qildirib, sizda cherepnoy bormi yoki yo'qmi buni aniq tashxis qo'yish uchun shu tekshiruvlardan o'tishingiz mumkin. Endi cherepnoy davleniya tashxisi qo'yildi. Siz davolanishingiz kerakmi yoki yo'qmi? Ularni asorati bormi yoki yo'qmi bilish uchun quyidagilarni aytib o'taman. Yuqoridagi alomatlar bilan siz tashxis qo'yish uchun tekshiruvdan o'tdingiz. Sizga cherepnoy davleniyasi bor deb aytdi. Endi siz davolanmasangiz, eng avvalo sizdagi ko'ringan belgilar, masalan, xotira. Agar siz davolanmasangiz, butkul xotirangizni yo'qotib qo'yishingiz ham mumkin. Hattoki cherepnoy davleniyasi yuqori odamlar hech nimani davolamay o'ziga qaramay yursa, aqliy zaiflikka ham olib kelishi mumkin. Bunday holatlar albatta bo'lgan. Aqliy zaiflikka olib kelgan. Bundan tashqari bolalarda yoki kattalarda eng bir asosiy asoratlaridan biri tutqanoq hamda epilepsiyaga uchrab qolishi mumkin. Yurak kasalliklariga uchrashi mumkin. Eng asoratlisi bu insult. Mana shu miyani o'rattiruvchi qon tomir yorilib, miya zararlanib, oqibatda dunyodan erta bavaqt olamdan o'tib ketish ham hech gap emas. Xo'p, doktor, cherepnoy davleniyam bor. Menga endi ularni qiziq yo'q. Menga asosan davolarni ayting degan odamlarga birinchi navbatda beradigan javobim, butun dunyo bo'yicha nevropatolog, professor, akademiklar mana shu kasalliklarni ustida ishlayapti. Lekin cherepnoy davleniyani haqiqiy mana bu dori davolaydi degan hech qanday dori nomi yo'q. Chunki hali butkul bu kasallik o'rganilib, davosi chiqmagan. Eng samarali usullaridan biri mana shu yuqorida aytib o'tgan cherepnoy davleniyaga olib kelib turgan omilni yo'qotish bilan davoga erishish mumkin. Bu degani qaysidir omil sizga olib kelib turgan bo'lsa, ana shuni yo'qotishingiz kerak. Demak, cherepnoy davleniyani davolashda asosan dori-darmonlarni qo'llaniladi. Bu dori-darmonlarni qo'llanishdan maqsad yuqorida aytib o'tgan asoratlarni kamaytirish, ularni zo'rayib ketishini oldini olish bo'ladi. Birinchi navbatda suyuqlik organizmda tez-tez almashlanib turish uchun diuretiklarni qo'llaydi. Bu degani siyish jarayonini kuchaytiruvchi dorilar, hammaga ma'lum furosemid yoki virashpiron dorilari albatta qo'llaniladi. Bundan tashqari shamollashga qarshi nasteroid preparat deyiladi. Nasteroid dorilar, bulardan masalan dikrabel, ketofen yoki bo'lmasam ketoprofen, ketanol mana shunaqa dorilar albatta qo'llaniladi. Vena qon tomirlarini qonni aylantirishni yaxshilash maqsadida masalan piroksikam yoki trintal dorilarini qo'llaniladi. Bundan tashqari shu turkumga kiruvchi anchagina ko'p chiqib ketgan dorilar, tibbiyotda tasdiqdan o'tgan dorilarni qo'llab cherepnoy davleniyasi bor odamni asoratlarini oldini olishga anchagina erishsa bo'ladi. Eng muhimi, ko'pchilik nevropatologlarimiz negadir qo'llanmadan, o'qimaganligidan yoki ko'p tushunchaga ega bo'lmaganidan bilmadim, mana shu cherepnoy bor bemorlarga natrop moddalarini yozib beradi. Bu natrop modda deganlari miyani oziqlantiruvchi. Bu moddalar hech qanaqa samara bermasligi tibbiyotda isbotlangan, qaytanga kasallikni rivojlanib ketishiga olib kelishi mumkin. Oddigina masalan cerebralizing moddasi bu natrop hisoblanadi. Mana shu sizga yozib bergan moddalarni har birini instruksiyasini o'qib ko'rganingizda dorini
Eng birinchi sarlavhasida natrop moddasi yoki natropni sredstva deb yozilgan bo'lsa, mana shu dorini olishni sizga hech qanday tavsiya qila olmaymiz, chunki bu tibbiyotdan isbotdan o'tgan, miyani kuchli oziqlantiruvchi, miyani o'zini ichki haqiqatdan qon tomirlarini davleniyasini oshirib yuboruvchi, oziqlanishini kuchaytirib yuboruvchi dorilar qaytanga samara o'rniga zarar berishib qo'yishi mumkin. Shundan ehtiyot bo'lishingiz kerak. Mana Telegram'da yaxshi o'zimni jamoa nevrolog vrachimiz bor. Ana shu vrachimiz bilan Telegram orqali bog'lanishingiz uchun siz bepul retsept olishingiz uchun aynan mana shu videoni tagida kommentariya degan joyiga tug'ilgan yoshingizni, yilingizni yozing, bo'ldi, sizga javoban raqam beriladi. Ana undan keyin o'sha nevrolog vrachiga "Menda cherepnoy davleniya bor" so'zini yozsangiz, yoshingizga binoan sizga bepul elektron shakldagi retseptni tibbiyotdan tasdiqdan o'tgan dorilarni yozib beradi. Sizni yoshingiz ushbu kommentariyaga yozilishidan maqsad, avvalo biz sizga raqamni bepul retsept olish uchun berish uchun, ikkinchidan qaysi yoshdagi bemorlarda mana shu cherepnoy davleniya kasalligi ko'p uchraydi, ana shuni biz tibbiy statistik ma'lumot qilib olishimiz uchun. Mendan sizga qo'limdan kelgan yordam. Salomat bo'ling.